Chegirtka yo'q dejatir. Bo'lajak doktorlarning ahvolini qara. Yig'ishtir hammang. Dars boshlaymiz. Bugun amaliy dars. Hamma o'ziga sherik tanlasin, bir-biringizga ukol qilasizlar. Ustoz men qiz bola bilan tushib qoldim-ku. Mayli, Sardor qo'yur. Qizlar, o'qishni bitirsa kim qayerda ishlamoqchi? Men tez yordamda. Men частный klinikada. Men voyinkomatda. Nimaga? Uyimga yaqinda. Tasavvur qilinglar, operatsiya qilmoqchiman. Kiyimlarni kiydim, perchatkalarni taqdim, kerakli joyni spirt bilan artib kesmoqchiman. Shunda hozir menga eng kerakli narsa nima? Orbit, ustoz. Xo'p, sizlarga savol. Qonni tozalovchi a'zo qaysi? Jonga deydi. Bola kimda naushnik bor? Menda yo'q. Jalkami? Qon tozalovchi a'zo qaysi dedim? Jigar. To'ppa-to'g'ri, jigar. Bilaman-da. Xo'p, yaxshi. Keyingi savol. CD hosil qiluvchi a'zo qaysi? O eso, iPhone 17 topsammi? Qanaqa qilib? Pochkami sotdim. Pochka? To'ppa-to'g'ri, pochka. Malades Abdumanonov. O'rgansalaring bo'lmaydimi shundan? Xo'p, yozinglar. Masalaga vazifa bersam, ChatGPTdan ko'chirib o'tiribsanlarmi? Bundoq izlanish kerak, kitob o'qish kerak, hamma narsani ChatGPTdan so'ravermasdan. ChatGPT talabalar aytganim qilmayapti, nima qilsam bo'ladi? Hozir amaliy mashg'ulot o'tkazamiz. Hammaga maska aytdim, olib keldinglarmi? Olib keldik, ustoz. Barakalla. Hamma taqvosincha, Abdumanonov o'zingiz boshlab bering. Xo'p. Talabalik davrim mening, davronlarning so'risan. Voy, ukol qilishni o'rganmadim. U imtihon nima bo'ladi? Yurmanda sinab ko'rib o'rganib olasan. Tomirdanmi? Yo'q de. Xo'p, sun'iy nafas berishni o'rganamiz. Rustam va yoting. Kim boshlaydi? Mayli, men chiqsam. Men hozir kelaman. Qoch, o'zim bajaraman. Chalg'imimiz vaqt ketyapti, tezlashamiz. Menga tez telefon qil, telefonim jiringlab qolsin. Xolboyev, siz qachondan doktor bo'laman deb niyat qilgansiz? Shu 8-sinfda odam anatomiyasi kitobining 36-varag'ini ko'rganimdan keyin, yoshligimdan qiziqqanman demoqchiman. Anaqa spirtlar bor, spirt deyaptilar. Kasal davolayapsizlar, mana. Xolboyev, chiqib o'tgan mavzuni tushuntirib bering. Bo'ldi, faqat menga bitta yordamchi kerak bo'ladi. San, chiq. Bu yoqqa o't. Mana bu egil. Mana bu yoqqa o't. Egil. Xolboyev, nima qilyapsiz? Kvartiraga bitta qora shkaf oluvdik-da, o'sha xonani qatiga mos kelishini ko'rib oldim. Ozgina suvam. Mana. Sho'rbotining topilmaydimi? Sizlar kasal davolayapsizlarmi yo kayf qilyapsizlarmi? Qo'lingni ol. Nima? Tushunmadim. Ol qo'ling. Hozir gips qilish turganamiz. Bizga bitta kasal kerak. Kasal hozir bo'ladi. Yur bu yoqqa. Qo'lingni ol, nima qilyapsan? Kar qilasan, ustoz. Mana kasal. Bu yerga doktor bo'lgan kelganmiz-ku, matematika nimaga kerak? Jinni matematika bizga eng kerakli fan, hisob kitob o'rganasan. Voy, o'yna. Bu nimasi? O'yin o'ynab o'tiribsizlarmi? Axir biz shifokormiz. Odamlarning kelajagi bizning qo'limizda. Biz ko'proq o'qishimiz kerak. Xolboyev, Xo'p. nega meni otib tashladingiz?